Assalomu alaykum do'stlar, assalomu alaykum YouTube tomoshabinlar. Sizlar bilan doktor Sadiqov, siz doktor Sadiqov kanalini tomosha qilmoqdasiz. Men hozir premium efir qilmoqchi edim. Premium efirimiz o'xshamadi nima degan, nimagadir set chiqmay turib oldi. Set ham yo'q, bor Wi-Fi, bor mobilni tochka do'stim ham bor, hammasi bor. Qaruvchi bo'lmadi. Buni qaranglar. Texnik sabablarga ko'ra nimagadir translyatsiya bo'lmayapti. Mana Wi-Fi Wi-Fi bor. Wi-Fi yonuq turibdi. Короче, Wi-Fi bor. Начат трансляции. Трансляция qilsam ketmayapti. Далее. Улыбнитесь. Начать эфир. Твою заеву. Prime efirga qo'yamiz ekan. Hozir Telegramdagi savollarga javob berishni boshlayman deb. Shunga endi Telegramdagi savollarga javob berishga harakat qilaman sizlarga. Prime efir qolsa boshqa kun qilamiz uni. Mana sizlardan kelgan savollar hammasi shulardan hozir birma-bir o'qib sizlarga bir 3-4tasiga javob berishga harakat qilaman. Bu endi Telegramdagi savollar. Prime efirimiz bo'lmadi texnik sabablarga ko'ra. Judayam jal, ancha taylanuvdim to'g'risi. Sudba, taqdir shunaqa ekan. Tak, Telegram kanalimga bemalol kirib savol berishingiz mumkin. Pastda ssilkaga qoldirib qo'yaman, ssilka bor. Ssilkada Telegramga kirasiz. Telegram kanalimda mana doktor Sadiqov Lor deb chiqadi. Doktor Sadiqov Lor. Shu yerda kommentariylarga kirib turib, savollaringizni bersanglar bo'ladi. Savollaringizga men javob berib o'taraman. Hozir bo'lmasam, bittadan qarab javob berishga harakat qiling. Tak, boshlaymiz unda. Tak. Assalomu alaykum doktor. Meni chap qulog'im pardasi teshilib qolgan. Nima qilsam bo'ladi? Tiklasa bo'ladimi? Oldindan rahmat debdi. Pardani tiklasa bo'ladi. Buni miringa plastika deb qo'yadi. Miringa plastika. Mana shu operatsiyani qilib, yopib qo'ysa bo'ladi. Agar sizda juda ham bir ko'p surunkali, uni surunkali otit deb qo'yadi, xronический otit, ya'ni xronический otit часто обострение beradigan bo'lsa, ya'ni tez-tez qaytalanib, tez-tez og'rib yoki yering og'riyotgan bo'lsa, shunda yoptirib qo'ysiz bo'ladi. Agar sizni bezovta qilmayotgan bo'lsa, yoptirmasa ham bo'laveradi. Shu suvdan saqlab, sovuqdan saqlab, shamol kirlaridan, changlardan saqlab yursangiz bo'laveradi. No, yoptirib, meninga plastika qildirib qo'ygani yaxshi. Endi bu yerda birinchi o'rinda ko'rish kerak, teshik qanchalik katta, qanchalik abiyomi qanaqa, shunga qarab operatsiya belgilanadi. Ikkinchi savolga o'tadigan bo'lsak, assalomu alaykum doktor Sadiqov. Meni burnimda g'alati sassiq hidlar keladi, kelyapti deyapti. Sassiq burundan sassiq hid kelayotgan i shilliq tomchilayapti deydi. Nasmirk. Sassiq hidlar kelayotgan bo'lsa, birinchi o'rinda burunda gaymer nima gaymer pazuhalarda rentgen qildirish kerak, ya'ni burun bo'shliqlarini rentgen qilish kerak. Buni rentgen predatish pazuhnosa deb qo'yadi. Okolina sabuk pazuhi deyiladi. Rentgen qildirib i atvetini menga Telegramga tashlasangiz, o'zimni sizga savetimni beraman. Ili yaqin orada Toshkentga borib qolaman. Shu Toshkentga qabulimga kelsangiz, xudo xolisa qabulda ko'rib qolaman. Tak, shu u nimadan bo'lishi mumkin? U gaymaritdan bo'lishi mumkin. Ko'proq sassiq hid, juda bir nespetsifikki zapq, ya'ni hid kelishi bu tishni yomonligidan, ya'ni tishingiz yomon bo'lib yiringlab mana shu burun bo'shlig'iga, pazuhaga berib yuborgan bo'lishi mumkin. Uni adantogenniy sinusit deb qo'yadi. Shuni ham isključit qilishga to'g'ri keladi. Agar adantogenniy bo'ladigan bo'lsa, pazuhani yuvdirib yuborasiz, bitta yuvdirib antibakterial terapiya lechenlari bor. Telegram kanalimga kirsangiz ko'rasiz. O'zi Telegramga yozasiz, o'sha sizni savolingizdan keyin 3-4 savoldan keyin o'sha lecheniyasini yozib qo'yganman. Обязательно лорду қабылға келесіз, бұрынды тазалатасыз,
Pazuqalar tozalatasiz, antibiotik ichishni boshlaysiz i stomatologga borib tishlaringizni ko'rsatib, agar tishlar kasal bo'lsa, obязательно tishlar to'g'rilatish kerak. Bo'lmasa foydasi yo'q lichinga. Tak, keyingi savolga o'tamiz. Mana, yana bitta qiziqarli savol. Assalomu alaykum doktor, mening til va tomoq qismida sarg'ish nimalar, nalyotlar bo'lib qoladi deyapti. Sariq nalyotlar, sariq i koричневый nalyotlar bo'lib qoladi deyapti. Tilda ya'ni tomoqda sariq nalyotlar bo'ladigan bo'lsa, sariq, qora har xil nalyotlar bo'ladigan bo'lsa, birinchi o'rinda oshqozonni tekshirish kerak. Oshqozonda kasallik bo'lsa, demak, oshqozonni lichenga qilish kerak. Bu yerda bu oshqozonni kasalligini belgisi bo'ladi bu yerda. Tak, aks ursam tomog'im qichib, yo'tal bo'lib qolaman. Sababi nima deyapti bitta boshqa Dilmurod degan bola. Bu allergik rinit. Может быть, аллергиядан болушу мүмкүн. Обязательно кабылга келип көрүнүшүңүз керек. Бу аллергия, көпрөөк аллергияга окшойт. Так, эми Кыргызстандан суроо келип калыптыр. Эми Кыргызстандыктардан азыр эми айтабыз. Ассалому алейкум деп тур. Гайморит жөнүндө сизди көп YouTube'да көргөмүн дейт. Гаймориттан тиш оорушу мүмкүн бе дейт. Tiş mülktörü oruşu mümkün mü deydi? Ova, gaymarit'tan tiş, gaymarit bosa tişleri oruydu. Birinci rengen, oşo. Birinci ne kılış gerek? Mıyar orusa, ili sliste gnoyne vidilen kelse ne kılış gerek? Obязательно rengen pazuhunu nosa kıldırış gerek. Oşonda güne körüyoruz, oşonda biz bir de bir savet bir alavuz. Tişleri oruydu ova, tiş mülk oruşu mümkün. Assalomu alaykum doktor. O'g'lim 4 yashar, quloqi yaxshi eshitmayapti. Quloqi umuman oqmaydi. Nimadan bo'lishi mumkin deydi. Endi yosh bolalarda quloqi eshitmasligi 3ta причинасы bo'lishi mumkin. 3ta paytda bu hozir eng populyar narsa 3ta paytda bo'lishi mumkin. Bu nasledственный или tug'ma karlik yoki tug'ilgandan keyin bir shamollar bir yo bir nima antibiotiklar olgan bo'lsa, kuchli antibiotiklardan uzoq muddat olgan bo'lsa, shunda antibiotiklar quloqdagi sensorlarni ozgina qirib o'ldirib qo'yishi mumkin. Ash paytda uje quloq past eshitadigan bo'lib qoladi. Antibiotikdan bo'lishi mumkin. Ikkinchisi, uchinchisi bo'lsa, bu adenoid deb qo'yadi. Burun halqumi bezida, burun halqumida shunaqa burun halqi murtagi bo'ladi, adenoid deb qo'yadi. Adenoidni vegetatsiya bu kattayib ketadi. Bu haqida men video chiqarganman. Videoni ko'rsanglar bo'ladi YouTube'da. Odamni nosoglotkasida burun halqumida teshikcha bor. U teshikcha trubka. Quloqimizni o'rta quloqqa ulanadi. Shu barabanning polostiga ochiladi. Mana shu burun halqi murtagi shu teshikni yopib qoladi. Yopib qolganda zaluzhennost paydo bo'lib qoladi. Quloqda tiqilishlik paydo bo'lib qoladi. И shuning uchun yosh bolalar ko'proq eshitmasligi mumkin mash orqali. Obязательно buni ko'rish kerak, audiogramma qildirish kerak. И обязательно surdologga, lorga ko'rsatish kerak obязательно. Aziz do'stlar, sizlardan uzr so'rab qolaman. Men prime efirim bo'lmay qoldi. Hozir yana bir qator harakat qilaman prime efir qilishga. Nochot o'xshamayapti. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizler bilan doktor Sadikov bo'ldim. Telegramga o'tinglar, Telegramda savollarga javob berishga harakat qilaman.